O'zbekistonda dollarning rasmiy kursi qatorasiga 5-chi kun ko'tarildi. Assalomu alaykum aziz tomoshabin, kanalimizga xush kelibsiz. Kanalda yangi bo'lsangiz, kanalga obuna bo'lishni unutmang. Videolarimizdan birinchilar qatorida xabardor bo'lish uchun qo'ng'iroqcha va like tugmasini bosib qo'ying. Markaziy bank 13 yanvardan xorijiy valyutalarning o'zbek so'miga nisbatan yangi qiymatini belgiladi. Unga ko'ra dollarning rasmiy kursi 5.15 so'mga ko'tarilib, 10860.17 so'mni tashkil qildi. Yevro kursi 42.76 so'mga ko'tarilib, 12345.84 so'm bo'ldi. Bundan avval dollarning rasmiy kursi qatorasiga 4-chi kun ko'tarilib, 10855.02 so'mni tashkil etgandi. O'zbekistondagi tijorat banklarida esa 12 yanvar kuni dollar kursi birinchi marta 10900 so'mdan oshdi. Hisob palatasi prognoziga ko'ra, 2022 yilda ushbu valyuta kursi 11300 so'mgacha ko'tarilishi mumkin. Manba: Daryo.uz.